endi shu narsani yaxshi bilishimiz kerak masjidga kelishimizdan maqsad savob olishlik uchun kelinadi jamiki mu'min borki masjidga kelishdan maqsad allohga bir qullik qilib Allohdan biron narsani olib ketishlik va gunohdan xoli bo'lib ketishlik hammamizning maqsadimiz shu endi kelib namoz o'qib gunohkor bo'ladigan holatlar bor qur'on o'qilayotgan paytida amri maruf nahiy munkar bo'layotgan paytida domla minbarga chiqib xutba o'qiyotgan paytida bunda namoz o'qilinmaydi kelib tahyayi machit o'qishadi imom gapirib turibdi amri ma'ruf nahiy munkar qilyapti kelib bir chekkada tahyati machit o'qilinadi yo'q mumkin emas azizlar u ixtiyoriy namoz tahiyatul majid nafl namoz lekin amri maruf nahiy munkar xudo farz qildimi farz bo'lyaptimi eshitish quloq solishlik kerak quloq solishingiz lozim unga gunohkor bo'lasiz o'sha o'qigan ikki rakat namozingiz bilan gunohkor bo'lasiz undan ko'ra manabu nimani savobi ko'proq amri marufni eshitganingiz savobi ko'proq arzimagan sariq chaqani olaman deb ko'kidan quruq qolasiz o'xshatadigan bo'lsak yana bir narsani aytib qo'yaylik qarangki bunga rasululloh alayhisalotu vassalomni ham boshdan o'tgan ekan bu narsa azizlar payg'ambar alayhissalotu vasallam masjidga kirganlarida ikkita xalqa bir xalqa savol javob ilm hosil qilyapti bir savol beradi biri javob berib xullas ilm hosil bo'lyapti ikkinchi xalqada qur'on o'qilinyapti. rasululloh qaradiki birida ilm hosil bo'lyapti birida Allohning kalomi o'qilinyapti. rasululloh borib o'sha ilm hosil bo'layotgan halqaga o'tirgan ekan nimaga ilm farzda farzga harakat qilgan demak farz bo'layotgan joyda nafl namoz turib turadi endi nafl ibodat farz avval birinchi o'rinda turadi